Ko'rinishlarini qaranglar. Kichkinagina, judayam chiroyli komplektimiz bor. Chekalarini qarang, past tomonda матовый bo'lib ishlangan. Лазерный труба 585 lik. Firma Karavanniki. Uzunlari ham juda ham чёткий narsa. O'zbekiston bo'ylab bir tez pochta orqali chiqazib beraveramiz bemalol. Заказ bersanglar beraveradi. Men qo'yayotgan komplektlar hammasi bittadan, unaqa ko'p komplekt olib kelmaymiz. Biz bitta-bitta tanlab-tanlab oladigan narsa, chunki olayotgan odam maza qilsang, keyingi safarga balki bundan olib kelmasmiz. Shuni hisobida olasiz, sizda bitta bo'lishi mumkin. Ishonmadim. Ikkita, uchta yoki bosib olmaymiz biz. Tanlab-tanlab чёткий larni olib kelamiz. Manzilimiz Andijon viloyati, Shahrixon tumanida joylashgan. Barcha viloyatlarga, tumanlarga bir tez pochta orqali chiqazib beramiz. Muddat to'lovga ham chiqazib beramiz. Pasport bilan plastik karta bo'lsa bo'ldi. Do'konga kelish kerak bo'ladi lekin. Qaranglar. Juda ham chiroyli ish. Qulog'ingizda borligi ham bilinmaydi. Yengilgina bo'lib yuraverasiz.